Bugün mamlakatimizda so'nggi qo'ng'iroq jarangladi. Ulkan orzu-maqsadlar bilan ta'lim-tarbiya quchog'ida jam bo'lishgan o'quvchilar bugun hayotning katta ostonasiga qadam qo'yishmoqda. Joriy yilda mamlakatimizdagi 10118 ta maktabni 392 ming nafar 11 sinf o'quvchilari bitirishadi. Shulardan 14 mingdan ziyodi namunali xulqi va a'lo baholari uchun oltin va kumush medallari bilan taqdirlanishdi. Ayni bitiruvchilarning ota-onalari ham ilk bor mukofotlanyapti. Mamlakatimizning barcha ta'lim muassasalarida bu yilgi so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari ilmni qadrlang, ilmga intiling shiori ostida o'tkazilmoqda. Bugun maktablarni tugatib chiqayotgan yigit-qizlarimizning har biri el yurtimizning mehri va e'tiborida. Hududlarda bayram tadbirlari ko'tarinki ruhda tashkil etilyapti. So'nggi qo'ng'iroq har bir maktabni, ustoz, murabbiylarni, ota-onalarni, o'quvchilarni, har bir ko'ngilni bu qo'ng'iroq sadosi jumbushga keltiradi. Mamlakatimizning 10 mingdan ziyod maktablarda 392 ming nafar o'g'il-qiz qadrdon maktablari mehribon ustozlar bilan tayyorlashmoqda. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanidagi 241-chi maktabda ham 39 nafar yoshlar katta hayot ostonasiga qadam qo'yishadi. E'tiborlisi, bugun ulardan 8 nafari muddatidan oldin talaba bo'lgan. Tadbir doirasida prezident tabrigi o'qib eshittirildi. Shuningdek, Toshkent shahrining 4 nafar o'qituvchisi xalq ta'limi fidoisi, 13 nafari xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Mukofot menga juda katta shijoat bag'ishlaydi. Bugungi kunda ta'lim sifatini yuksalishda o'qituvchilarimizga ko'rsatilayotgan katta g'amxo'rliklari uchun prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga chuqur minnatdorchiligimni izhor qilaman. Kelgusida men yanada shijoat bilan, katta kuch bilan vatanimizga o'z hissamni qo'shib, yangi O'zbekistonni qurishda prezidentimizga yelkadosh bo'lishga harakat qilaman. Tadbir davomida maktabning faol va tashabbuskor o'quvchilariga faxriy yorliq va sertifikatlar topshirildi. O'zbekiston Milliy universiteti tomonidan o'tkazilgan olimpiadada birinchi o'rinni olib, imtiyozli ravishda muddatidan oldin universitetga talabalikka tavsiya etildim. Va bunaqa imkoniyatlar uchun prezidentimizga rahmat. Bizda ham oldingidagi Al-Xorazmiylar yetishib chiqish kerak. Xuddi shunga hissamizni qo'shishga harakat qilamiz. Maktabni 3 til o'rganib bitirdim. IELTS sertifikatini qo'lga kiritdim. Kelgusida rejalarim yurtimga, millatimga asqotadigan O'zbekiston rivoji uchun muhtaram prezidentimizga yelkadosh bo'lishni maqsad qilganman. E'tiborlisi, bugun ularning ota-onalari ham taqdirlanishdi. Hozirgi kunda yoshlarimiz bilim olishiga prezidentimiz tomonidan juda katta imkoniyatlar berilgan. Bundan biz juda xursandmiz. Davlatimizning kelajagi farzandlarimiz qo'lida. Farzandlarimizdan hozirgi kunda talab qilinayotgan narsa faqat bilim egallash, o'z ustida ishlash, imkoniyatlardan keng miqyosda foydalanish. Mani farzandlarim ham yaxshi o'qib, vatanimizga naf tegadigan farzand bo'ladi. Yakunda yosh o'g'il-qizlar tomonidan rang-barang raqslar namoyishi ham tashkil etildi. Davlat rahbari tashabbusi bilan Hamid Olimjon va Zulfiya ijodini targ'ib qilish, ularning izdoshlarini kashf etish va iste'dodlarini namoyon qilishlarga shart-sharoit yaratish maqsadida Jizzax shahrida Hamid Olimjon va Zulfiya nomidagi ijod maktabi tashkil etilgan edi. Bugun ana shu zamonaviy sharoitlarda 6 yil ta'lim tarbiya olgan 18 nafar ijod maktabining bitiruvchilari maktab bilan xayrlashib, katta hayotga yo'l oldilar. Biz prezidentimiz tomonidan tashkil etilgan Hamid Olimjon va Zulfiya maktabida 11 sinfni bitirdik. Bu yerda biz 6 yil mobaynida o'qidik va biz do'stlarimiz bilan xuddi bir oiladek jamiljam bo'ldik va bugun ajralish juda ham qiyin bo'lsa kerak. Ilmni qadrlang, ilmga intiling shiorida o'tkazilgan so'nggi qo'ng'iroq tadbirda ota-onalar, o'quvchilar, ustoz-pedagoglar ishtirok etdi. Tadbir avvalida Jizzax viloyat hokimi so'z olib, prezidentning mamlakatimizdagi maktab bitiruvchilarga yo'llagan bayram tabrigini o'qib eshittirdi. Kecha prezidentimizning tabrigi bo'ldi. O'qituvchilarimizni, o'quvchilarimizni, bitiruvchilarimizni juda bir mamnuniyat bilan hammasini tabrikladi. Kelajakda ularning ishlariga muvaffaqiyatlar tiladi. Juda katta sharoitlar yaratib beribdi. Butunlayda o'qishga kirishda, buda ishlashda, maktabning o'zida mutaxassis bo'lib yetishishlariga sharoit yaratdi. Biz bu prezidentimizga mingbor rahmat deymiz. Quvonarlisi, bu yil ilk bor ota-onalar eng faol ota, jonkuyar ona, mas'uliyatli ota-ona, a'lochi o'quvchi otasi, bilimli qiz onasi kabi turli nominatsiyalarda taqdirlanishdi. Shuningdek, tadbir davomida yurtimizda ta'lim sohasini isloh qilish, ustoz va murabbiylarning jamiyatda mavqeini oshirish, ularni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlashda, tizimli islohotlar amalga oshirishda faol bo'lganlar, maktabgacha va maktab ta'limi vazirligining faxriy yorliqlari hamda viloyat hokimining tashakkurnoma va pul mukofotlari bilan rag'batlantirildi.
Navoiy viloyatining barcha maktablarida so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari katta tantana va ko'tarinki kayfiyatda o'tkazildi. Joriy yilda viloyatdagi 370 ta ta'lim muassasasini 10825 nafar 11 sinf hamda 17410 nafar o'quvchi 9 sinfni bitirib, mustaqil hayotga qadam qo'ymoqda. Ularning 575 nafari maktabni oltin va 44 nafari kumush medal bilan tugatmoqda. Navoiy shahridagi 1-chi sonli ixtisoslashtirilgan maktab internatida tashkil etilgan tadbirda Navoiy viloyati hokimi prezidentimizning umumiy o'rta ta'lim maktablarining bitiruvchi yoshlariga yo'llangan tabrigini o'qib eshittirdi. Yigit qizlarni o'quv yilini muvaffaqiyatli yakunlayotganligi bilan tabriklab, mustaqil hayotga ilk qadam tashlayotgan bitiruvchi o'g'il qizlarga omad tiladi. Mana bugun farzandim kelajak hayotga qadam qo'yish arafasida. Farzandim mana shunday maktabda, mana shunday sharoitlarda, shunday bir yaxshi buyuk dargohlarda o'qiyotganidan juda ham xursandman. Avvalambor prezidentimizni mana shu yoshlarga yaratib berayotgan imkoniyatlaridan juda ham biz ota-onalar xursandmiz. Biz farzandlarimizni orqasidan faxrlanib yuradigan bir ajoyib zamonlar hozir. Mana hozir prezidentimizni tabrigini eshitib juda ham g'ururlanib ketdim. Shunday bir imkoniyatlar berilganki, bu yoshlarimizga bular mana shunday imkoniyatlardan to'liq foydalangan holda mustaqil O'zbekistonimizning kelajagini buyuk pog'onaga ko'taradigan bir ajoyib farzandlar bo'lishini istayman. Tashkil etilgan so'nggi qo'ng'iroq tadbirlarida o'quv yili davomida yutuqlarga erishgan o'qituvchi va bitiruvchilar faxriy yorliq va sovg'alar bilan taqdirlandi. Mana shu yil xalqaro matematika olimpiadasi saralash bosqichidan hammasidan muvaffaqiyatli o'tib, Yaponiyada iyul oyining 6-13 iyul oyida bo'ladigan xalqaro matematika olimpiadasiga yo'llanmani qo'lga kiritdim. Xudo xolasa olimpiadada yurtimiz sha'nini himoya qilib medal bilan qaytishni va'da beraman. Aslida ta'lim muassasalarida so'nggi qo'ng'iroqning jaranglashi jush urgan qalblarni katta hayotga chorlov bongidir. Bugun poytaxtimizdagi 144-chi maktabda ham so'nggi qo'ng'iroq yangradi. Bitiruvchilar uchun ham, o'qituvchilar uchun ham o'zgacha hayajonli va ko'tarinki ruh hukmron. Ilmni qadrlang, ilmga intiling shiori ostida o'tgan uchrashuvda yigit-qizlarga davlatimiz hamda prezidentimiz tomonidan sifatli ta'lim olishlari, zamonaviy kasb egasi bo'lishlari uchun yaratilgan sharoitlar alohida e'tirof etildi. Yangi O'zbekistonning yangilangan konstitutsiyasining qabul qilinishi asosiy qonunimizning 79-chi moddasida yoshlarning shaxsiy, siyosiy, iqtisodiy, madaniy huquqlarining davlat tomonidan himoya qilinishi ham ularga keng imkoniyatlar eshigining ochilishi demakdir. Albatta, bunday yaratilayotgan imkoniyatlardan 144-chi maktab o'quvchilari ham samarali foydalanayotganligi qayd etildi. 2022-2023 o'quv yilini 104 nafar o'quvchi tamomlayotgan bo'lsa, shulardan 11 nafari muddatdan oldin oliy ta'lim muassasalari talabalari sifatida e'tirof etildi. 14 nafari xorijiy tillar bo'yicha xalqaro IELTS darajasini qo'lga kiritishgan. Kuni kecha mamlakatimiz rahbari biz bitiruvchilarga o'z tabriklarini yo'lladilar. Bu tabrikda biz bitiruvchilarga qanday imkoniyatlar yaratilayotganligini ta'kidlab o'tdilar. Birgina o'tgan yilning o'zida 3.2 trillion so'm hisobida maktablarda qurilish va ta'mirlash ishlari olib borilganligi, 40 mingga yaqin maktablarni kompyuter bilan ta'minlagan, 40 ming kompyuterni maktablarga taqdim etilganligi va 442 ta robototexnika jihozlari bilan ta'minlanganligi o'zgacha maqsadlar qo'yishimizga sababchi bo'ldi.